zor hikaye aytib beraym. Zunnun Misri degan odam o'tganda, o'sha kishini katta avliyo zot o'tgan, Misrda yashagan. Ko'ngli bir kuni nafsi yeganda bo'ldim haqida gapiryapmiz-ku. Sizlar bizlar hali bu maqomga yetib kelganimizda o'shanchi sizlar yeganda bo'ldim deb turasizlar. Nafsi dedi, qatiqli osh yegis kelib qoldi. Juda qattiq xohladi. Siz yegis kelib qoldi. Birdan kamolon oshni yegis kelib qoladi. Unda moyni oqizib. Yegis kelib qopdi-da nafsim, "Yo, men senga istaganing bermayman" dedi. Bermadi. Nafs xohlayverdi, bermadi. 7 yil xohladi, bermadi. Oxir juda qattiq, eng oxiri kuch to'plab nafsi bitta xohlab, "Ey noinsof, menga shu qattiq osh olib bergan" deb ichidan qattiq bir kelganda, "Xo'p, roziman, faqat bitta shartim bilan" dedi. Qanaqa desam, hozir 2 rakat namoz o'qiyman, 2 rakatni ichida Qur'oni Karim to'liq zam sura qilib xatm qilaman. 15 bora birinchisiga, 15 bora ikkinchisiga. Rozimsan? Bo'ldi, nima qilsang ichsam bo'ldi deb nafsi xohlabdi, turib 2 rakatni o'zida Qur'oni Karim to'liq xatm qilib, endi siz olamlar Robbisining kitobini o'qigandan keyin ko'nglingiz qanaqa holatga kelib qoladi? Nafsingiz qaydarcha? Yana jim bo'lib qopti, "Yo, bermayman" debdi-da shundan keyin. Keyin shunda eshik taqillagan ekan. Eshik taqillasa, ochsa bir odam qo'lida qatiqli osh bilan turgan ekan. "Zunnun Misri, sizmisiz?" deb. "Ha. Ha, sizga qatiqli osh olib keldim." "Yo'q, men yemayman" desa, "Oling, yerkansiz" dedi. Kim aytdi desa, "Boya uxlab qolgandim, ko'zim ilinib, tushimda payg'ambarimiz alayhissalomni ko'rdim. Zunnunni oldiga qatiqli osh olib borgan va aytgan, bir muddat nafsi bilan sulh qilsin" deb aytgan ekan. Keyin shunda yig'lab-yig'lab yegan ekan. Shu zot aytgan ekan, "Yeyman" deb yegan ekan-da. Tushunyapsizmi?